Olamda o'zgarish bor, lekin qalbimda bir hol, yurakda bir fasl qish, har bir ishda malol. Azali yo'q hamda oxir ko'rinmas yo'l, bilim zulmi zavol, istak sari hayotining tarkibidagi dard va g'am bilan arang qo'zg'alaman manzillaringga. Yarim qalb o'ksigan ko'ngil bilan intilaman visolingga. Ko'zlarimning teranligida o'zga sayyora unutdim, qay zamon, qaysi vaqt harakatdan sodda rasvo bo'lish da'vogarligida. Bilamanki na bir dard, na bir baxt bor mening uchun o'zingsiz. Yozdim men kuydim ham 100 parchaga bo'lindim. Bugunni bir eslaganim uchun ham nimani ko'rsam ham uni o'zing deb bildim. Uchrashgani tayyor turaman, diyor, bedor va beozor. So'zlagin aniq muntazirman, men o'zim deb emas, o'zingni deb yashayman. Har vaqt sahar ko'zdan oqqan tomchilarimni